qattiq qattiq gapir. Salom. Salom. Yaxshimisizlar? Esimsizlar. Mononing chachin. Sekin mashaga tuk. O, qoshig'i qanaqa edi? Sonic fingermidi? Ayt. Sonic finger. Yo, qattiq qattiq. Hey ayam, hey ayam, how do you do? Va, birinchi bu tushdi. Keyingisi qaysi? Umas ekan. Uchishdi. Mana keyingisi. Keyingisi qani? Keyingisi. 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 Qani? Tushdi. Ura dedi. To'g'ri sasin. Keyingisi qaysi? Bu. Tashla. Keyingisi. Bu. Keyingisi. O. Panagramma qilma, qatti-qatti baq. To'g'ri bo'ldim endi. To'g'ri bo'ldim. Ana. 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 To'g'ri bo'ldimi hozir? Mana oldi turadi. Ana. Ana.